Xullas, o'sha do'stlar, o'sha aytgan narsalarni mana ko'rib olinglar. Ana. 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 Mana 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 mana. Mana mana Yangi Qo'rg'onga mana. Mana mana Qo'qonga, mana Toshkentga. Qalay? Mazzami? Dumalab dumalab olay. Yo bismillah. Voy. Ko'rganlar bu jinnimi, bu qor ko'rmaganmi? Bu yo kayfmi deb o'ylasa kerak, ha bu. Ya tutqana bormi? Eh. Birpas yotaychi yomg'irda. Yomg'ir ham yog'yapti. Nimada qorda dumalab dumalab olaylik. Odamlar so'kazar bor, bir balolarga bor. Dumalaydi, biz qorda dumalaymiz mana. Voy. Qorda foydasi kuchli. Qor yemasam sheyga kelib, Shvetsariyaga kelib qor yemasam bo'lmasa kerak. Suv aka. Oh. Oh, ustimga adyol tashlab qo'y. Sheyda uxlayman. Mazzalini qaraman. O, tog'ni rosa cho'qqisidaman. Endi tushyapman. Tepa tuman ekan. Qor, tuman, yomg'ir, past. Nima ekan? Past yomg'ir emas ekan.